Assalomu alaykum akalar, ukalar. Sizlar bizot yashirib kanalni kuzatyapsizlar. Do'stlar, bu videomiz juda qisqacha bo'ladi. Korotki video qilib yuboraman. Do'stlar, surishni faqat juda tez 4 ta mashinangiz kerak. Ruski odam. Hozir zapisini ham eshittiraman o'zlaringa. Так, hozir 1 minut, do'stlar. Найди, пожалуйста, мне 4 машиниста. Один машинист на мой, он стоит на улице Складочная. Складочная — это Марина Роща. Там прямо на объекте работать. Который умеет задним ковшом работать обязательно, с опытом. И 3 машиниста надо, которые в текстильщике. Я тебя просил тогда, помнишь? На завтра уже 3 машиниста в текстильщике. Они будут, поедут на снег, на аренду. Там с переездом, там километров 10-15 нужно будет доехать до объекта. Дуслар. Ertani o'ziga 3 ta obshi 4 ta mashinangiz kerak. Obshi 4 ta 3 ta GSB-ga, bitta T-Rex-ga, pelosobrazni T-Rex-ga. Do'stlar, nomerini, o'zining nomerini qo'yib qo'yaman. Telefon qilasizlar, ruschalab so'raysizlar, bu o'ris odam. 500 rubldan soati. Xohlaganlaringni dogovor qilib olasizlar. Xohlasalaring kunlik, xohlasalaring farqi yo'q, oylik, xohlasalaring 15 kunlik. Faqat shuni mashina topaylik iltimos do'stlar. Mana shu 4 ta mashinangizni topaylik. Nimagaki turk shu 4 ta o'zimizni xalq, o'zbek, tojik, qirg'iz ishli bo'lib qolsin deyapman. Qorni qaranglar, qorni. Qorni qaranglar. Mana qor. Hozir Pskovga ketyapmiz do'stlar. Hozir Pskovga ketyapmiz. Короче, juda sovuq do'stlar. Qor sovuq emas-u, qor kuchli yog'yapti. Ashaddiy qor kuchli yog'yapti. Qor kurash kerak. Endi do'stlar, pravo xizmati bo'layotgan bo'lsa ham, hozir mana shu yerda nomer chiqadi. Telefon qilib urasan ana shu nomerga, WhatsApp'dan Space Texnikaga pravo. Faqat Space Texnikaga pravo xizmati. Do'stlar, faqat surishni. Agar sizlarga kerak bo'lmasa bu ish, shu videoni gruppalarga podelesa qilib qo'yinglar iltimos. Pravosi bilan eshitilaringa o'zining zapisini qaytarib videoni bir eshitib ko'ringlar nima degan do'stlar. Hammaga rahmat, kattakon rahmat od duši do'stlar. Sog'lik salomatlik. Obязательно videoni podelesa qilib qo'yinglar gruppalarga. Qancha ko'p gruppaga tarqatsalaring shuncha yaxshi bo'lar do'stlar. Ishli bo'lib qolardi. Hammaga rahmat.